Jangda o'lgan emas biror bahodir, bari halok bo'lgan xiyonatlardan. Toshday uxlaganda to'shlarin ochib, yo zahar qo'shilgan ziyofatlardan. Biror asotirda bahodirlarni, hattoki yuz boshli ajdar yemagan ming bir sinoatli yalmog'izlar ham tog'larni o'ynagan devlar yengmagan, bari halok bo'lgan xiyonatlardan. Bariga orqandan sanchilgan xanjar shunday bo'lib kelgan azalu azal mana shu jafokash ko'hna vatanda. Har gal bahodirlar yiqilar ekan kurakka sanchilgan nomard tig'idan, qayta tirilganday bo'lardi nogoh har bir bolakayning qorchig'i. Ishongil, hech qachon seni aldamas sofdil elatlarning asotirlari. Birorta bahodir o'lganmas jangda, qo'rqoqlar, qo'rqoqlar, qo'rqoqlar o'ldirgan bahodirlarni.